ahmad lutfiy qozoncha qaynona ertasi kuni har doimgidek kichik kelinning qovog'i solingan edi har kungidek tayyor dasturxon atrofiga ke kelib o'tirdi nonushtadan keyin doimiy odatiga ko'ra 1-2 soatga xonasiga kirib ketdi munavvar aytganidek bugun qaynona hech bir ishga aralashmasligi lozim munavvar ovqatini yeb uyiga kirib ketgan kelinni chaqirdi komila bir daqiqa chiqasizmi shu onda qaynonaning xayoliga janjal keldi sochlari yulingan kichik kelin ostida chirpiragan munavvar ko'z oldiga keldi va uni ogohlantirdi jonim bolam ehtiyot bo'ling janjal chiqmasin ozor ko'rishingizdan hadikdaman deb yolvordi munavvar qaynonasiga xavotir olmang degandek ishora qildi va javob bermagan kelinni yana balandroq chaqira boshladi komila bir daqiqaga chiqing dedim komila derazani ochib boshini chiqardi nima deysiz behurmatlarcha u udag'ayladi kelin keling bir daqiqaga chiqing sizga aytadigan gaplarim bor komila erinibgina chiqdi mana keldim nima deysiz keling shu dasturxonni yig'ishtirib qo'ying men tashqarida ishlarni qilaman Shu shumida aytadigan gapingiz xonim afandining tashqarida ishlari bo'lsa meni esa ichkarida ishim bor o'zingiz yig'ishtira qoling keyin tashqardagi ishlarni bajaraverasiz ichkaridagi ish qochib ketmaydi hammaning ham ichkarida ishlari bor lekin ko'rib turibsiz-ku, bu ishlarni men bajaryapman siz uyingizga kirib olyapsiz ishingiz bo'lmasin istasam chiqaman istasam o'tirib olaman sizga buni hech qanday aloqasi yo'q ish qilishni istamasangiz siz ham uyga kirib o'tirib oling sizga nima halol beryapti ana onamiz nega ishlamaydi u ishlamaydi chertib gapirdi munavvar uni ishlatmayman ham o'zingiz o'ylang hamma ishlarni men qilib siz uyda bemalol o'tirsangiz alloh sizdan rozi bo'larmikan? siz nima deb o'ylovdingiz men rozi bo'lsam shu yetarli komila meni yaxshilab tinglang sizga bir narsani aytaman bundan buyon bu uyda men qancha ishlasam siz ham shuncha yumush bajarasiz onam ikki oy avval ishlarimizni taqsimlab berdilar ammo siz biron marta ish qilay demadingiz bir kuni vijdoni uyg'onib qolar insofga kelar deb kutdi bo'lmadi endi bugundan boshlab har bir ishni teng bajaramiz aytganingizni qilmasamchi qilishga majbursiz bu suhbat guvohi bo'lib turgan qaynona janjal chiqishini sezib turar va yuragi qattiq urib qo'l oyoqlari qaltirardi lekin uning gapi endi o'tmaydi kim ham unga quloq solardi kim meni majbur qilishga jur'at qilar ekan? bir ko'raychi albatta men dedi munavvar va ovozini baland qilib hayqirdi tez yig'ishtir dasturxonni jahlimni chiqarmagan. bu hayqirish hatto qaynonini ham qo'rqitib yubordi u o'rnidan sapchib tushdi munavvar komila tomonga ikki qadam tashladi albatta bu ishni janjalsiz bajarish ham mumkin edi aslida komilaning yuz ko'zidagi shishlar hali ketmagandi shu o'n ikki marta mag'lub bo'lgani esiga tushdi va tashlanmay jim turdi yana bir tomoni tashlansa yengilishi va qaynona oldida sharmanda bo'lishi mumkin edi maqsad qaynonani bukmoq ekan munavvardan mag'lub bo'lishga chidash mushkul biroq bu holda mushlarni tugib itoat qilishdan boshqa chora yo'q to'ng'illay to'ng'illay dasturxonni yig'ishtirishga kirishdi bu ishni bajarib bo'lgach kirlarni yuvib qo'ying men esa hovli subraman deb buyruq ohangida gapirdi munavvar agar istasangiz ishni almashamiz siz bog'ni supuring men esa kir yuvaman munavvar tashqariga chiqdi qaynona esa lol lolu hayron qanday qilib shu paytgacha muloyim hech kimga bir so'z qaytarmagan munavvar 5 daqiqa ichida qaysar injiq komilani janjalsiz taslim qila oldi axir u avvalgi ikki janjaldan bexabar edida shuncha jasorati bor ekan munavvar qanday va nima uchun shu kungacha unga itoat qilib keldi undan qo'rqarmidi albatta yo'q bu itoat munavvarga yaxshi muomala qilganidanmi tamoman vijdonsiz bo'lganida ha deb javob bergan bo'lardi birgina arzirli asos qilgandi munavvarning yuksak xonimlik sha'ni ayollik sharafi edi aslida to'g'risi ham shu kunlar o'tishi bilan malak yuzli munavvar aytgan har bir ishni istasa istamasa komila bajaradigan bo'ldi qaynonaning azobi esa yengillashdi endi qaynona o'rnini o'z öz o'zidan munavvar egallay boshladi u tongdan ishlarni taqsimlardi bu ishlarni siz qiling bularni esa men bajaraman istasangiz almashib olib yoki birgalikda qilamiz har bir taklifida adolat tarozusini teng tutardi komilaning ixtiyoriga tanlash huquqini qo'yib xohishiga qarardi komila istar istamas itoat qilardi u asta sekin ish o'rgangan sayin munavvar ham yumshab borardi oradan shu tarzda bir oy vaqt o'tgandi keyin bu xonadonda qaysarlik qilishni bas qilgan itoatli uy ishlarini bajarishga uquvli komila bilan uning dag'alligini mag'lub qilgan go'zal bir muomala bilan yo'lga solgan munavvar va bu holdan g'oyat xursand bo'layotgan qaynona ahl yashay boshladi amina so'raganida munavvar xonim aytib berishni istamagan azob va himmat aziyat va muruvvatga to'la kelinlik hayoti ana shundan iborat edi agar munavvarning hayotini tahlil qiladigan bo'lsak yoshligidanoq o'rnak olsa arziydigan inson ekanligini ko'rish mumkin qiziq bu komillik yetuklikning manbai ildizi qayerda va nimada ekan ta'lim va tarbiya bilan insonni nimalarga yetkazish mumkin ular odamga nimalarni beradi hayotda to'g'ri ular ayrimlarga ko'p narsa beradi kimlargadir esa hech narsa bermaydi aslida munavvar maxsus tarbiya beradigan maktabni ko'rmagan diniy tahsil ham olmagan chunki zamon shunday edi diniy tahsilga e'tibor kam edi hatto bir kuni muallim sinfda shunday deganda bolalar qani allohdan shirinlik so'ranglarchi shu onda berarmikan uning so'zlariga amal qilib hamma shirinlik so'raganda natijasi bo'lmagandan so'ng qani endi mendan so'rab ko'ringlarchi dedi o'qituvchi bolalar undan so'ragandan keyin ularga shirinlik tarqatib chiqdi shu vaqt bir bola gapirishga izn so'radi nima deysan dedi o'qituvchi ustoz onam menga shirinlik yeyishga ruxsat bermaydi tishim chiriydi ekan dedi shirinlik o'rniga menga olma bera qoling o'qituvchi shoshib qoldi uning maqsadi bolalarga shirinlik tarqatish orqali allohning borligi va yo'qligi haqida fikr yuritishga undash edi natijada mana undan shirinlik so'rasangiz ham bermadi men esa berdim demoqchi edi xolos ammo muammo chiqib qoldi-ku. uning oldini olish uchun senga olmani ertaga olib kelaman dedi va mavzuni yopdi lekin yana bir qiz qo'lini ko'tardi nima deysan munavfar dugonam shirinlik yemayapti boshqa hamma yeyapti men ham yemayman u yolg'iz qolmasin ertaga ikkimiz olma yeymiz muallim mavzu cho'zilib ketganidan norozi bo'ldi va uni cho'zmaslik uchun mayli dedi lekin olma so'rab ola al olmagan bolaning xafaligi oldida ko'pgina do'stlariga shirinlik tarqatgani tatimadi axir unga olma bera olmagani muallimning ko'z bo'yamachiligini sezdirib qo'ydi munavvar shunday turdagi maktabda o'qigandi va undagi yaxshi axloq diniy ta'lim olish mushkul edi diniy tarbiyani o'z uyida ham olish ancha qiyin edi ammo onasining sharofati va uning ko'magi bilan qur'on va namoz o'qishni o'rgandi oz bo'lsa-da diniy ma'lumotga ega bo'ldi nima bo'lganda ham tan olish kerakki munavvar tug'ma pokiza inson edi shuning uchun ham unda ko'plab fazilatlar mujassam edi iste'dodini yaxshi tomonga yo'naltirib bebaho inson bo'lib kamolotga erisha oldi bu yo'l munavvarning hayot yo'li edi yaxshi yomonni ajrata olgani uchun ham shunday komil inson bo'lib voyaga yetdi munavvar uydagi holatlarni kuzatardi va keraklicha xulosa chiqarardi aytaylik otasi kech kechqurunlari xorib charchab qaytganida onasi yomon kayfiyatda kutib olardi xo'sh onasi o'zini otasining o'rniga qo'yib ko'rsatchi, uni qanday kutib olishlarini istardi bir kuni bu savolga ajoyib javob topdi bog'larda tut bor edi shu sabab qushlar ayniqsa chumchuqlar ko'p bo'lardi hatto yon devorga uya qurgan in solgan qushlar ham bor edi munavvar ularni derazadan bemalol ko'ra olardi bu uyalarning birida ertalabdan kechgacha -kech onasi va onasi keltiradigan yegulikni kutishdan boshqa narsaga yaramaydigan ikki polapon bor to'satdan boshqa chumchuqlar sayrog'i aro ularning ham shiddatliroq chirqillashi eshitilib qolar bu onalari kelganidan ishorat edi ular uyasidan oshib tushgudek talpinib ona menga bering menga bering ona degandek bo'lardi shu vaqt og'izlar shunchalik katta ochilib ketadiki hayron qolishning boshqa iloji yo'q ona naridan beri to'plab og'izda olib kelgan yegulikni bo'lib berib tag'in ularga rizq qidirish uchun yana uchib ketardi munavvarning otasi ham yaxshi kutib olinishi bemalol dam olishi uchun sharoit yaratib birga sevinib birga dard chekib insoniylik ko'rsatilishi lozim emasmi ammo onasi uni qovog'i soliq holda kutib oladi otasining ko'nglini munavvar ko'tarishga qodir emas hech bo'lmasa ochiq chehra bilan kutib olsa otasining boshi osmonga yetmaydimi munavvar tabiatdagi hodisalarni kuzatishni yoqtirardi bir kuni devor chetida o'rgimchakning to'rt to'qishini kuzatib o'tirdi uning ish qilish tartibi mukammal edi uning tamoyilini munavvar o'z hayotlariga kiritishni istadi shu kundan boshlab uyga boshqacha bir faiz tartib kirdi boshqa kun katakdagi ikki tovuq bir xurozga don sochdi ajabo xuroz qichqirib tovuqlarni chaqirdi va ular to'yguncha don cho'qmay turdi o'zidan kichiklarga yaxshi muomala qilish o'zidan avval ularning g'amini yeyish lozimligini o'shanda chuqur anglab yetdi shunday qilib atrofidagi voqealarni kuzatib ulardan kerakli xulosa chiqarish ularni o'z hayotiga tatbiq qilish munavvar xonimning odatiga aylanib bordi uy ishlaridan bo'shaganida onasi bilan qarindoshlarinikiga borardi shunday kunlarning birida taxminan 14-15 yoshligida mehmonga borishdi ayollar alohida xonada o'tirishardi uy bekasi munavvarni boshqa xonaga taklif qildi kel qizim qiz bolalar bu yerda o'tirishibdi xonadagi qizlar yangi kelgan qizga bir qarab qo'yishdi keyin suhbatlarda davom etishdi ular munavvarni tanimaydigan bir kimsa to'g'risida suhbatlashardi. gap libos tiktirgani haqida edi agar o'sha qizga qaralsa yangi libosni kiyar kiymas ulg'ayganmish hatto o'tgan kuni o'ziga 6 oyki doim bitta kiyimni kiyadi deganda qarab labini burib o'taverganmish qiz bularni dugonalariga gapirib bergach ixtiyor menda istaganimni kiyaman u nega u bitta kiyim kiyib o'zini odam sanay boshladi uyalmaydi ham qarab tursin bir kuni uni sharmanda qilaman masxaralashni ko'rsatib qo'yaman unga aytganimni bajarmasam otimni boshqa qo'yaman dedi suhbatga yana boshqa qiz aralashdi e ha sen hali shunga xafamiding seni qarayu men esa aslo xafa bo'lmagan bo'lardim axir o'tgan haftada yamoqli ko'ylakda ichimizda ezilib o'tirgan shu emasmi emasmidi istasak otamizga aytib yangi kiyimlar oldirmaymizmi o'rgaldim qizlar shu mavzuni yana biroz davom ettirishdi munavvarni taniydigan qizlardan biri so'radi munavvar nega suhbatga qo'shilmaysan indamay o'tiribsan aslida sizlar gapirayotgan qizni men yaxshi tanimayman javob berdi munavvar shu vaqt eshik ochildi va bola ko'rindi opajon ketarkanmiz yuring onam chaqiryapti dedi bola gap shu yerda bo'lindi boyadan beri dugonasining o'ziga lab burgani va boshqa kamchiliklarni gapirib berayotgan qiz mayli dugonajonlar menga ruxsat beringlar men ketdim deb chiqdi uning oyoq tovushlari hali tinib ulgurmasidanoq qizlardan biri voy ezmayi bu qiz boshqalarning kamchiligini gapirishdan boshqa narsani bilmaydi gapirgani gapirgan og'zi tinmaydi xuddi o'zi osmondan tushgandak kamchiliksiz dunyoga kelganday to'g'risi uning shu ishlari menga yoqmaydi munavvar og'zi ochilib qoldi axir bu qizning o'zi hozirgina ketgan qizni suhbat chog'ida quvvatlab gapirgandi ku endi ortidan g'iybat qilib o'tiribdi shunda munavvar xulosa qildiki u ketgach u haqida ham bir nimalar deyishi tayin ortiq bu yerda o'tirishni istamasdi turib ketgisi keldi bunday odobsizlar orasida bo'g'ila boshladi shularni o'ylab turganida eshik ochilib bir ayolning boshi ko'rindi u ketamiz degandey ishora qildi birinchi bo'lib ketganni yomonlagan qiz ayolning ortidan ergashdi ketayotib qolganlarni uyga taklif etdi u chiqib ketgach endi yomonlash navbati shu qizga keldi munavvarni taniydigan qiz so'z boshladi o'ta tarbiyasiz qiz dugonasi ketar ketmas ortidan nimalar demaydi ya? o'zi yaxshi bo'lsa har kimning ortidan gapiraveradimi ertaga ko'zi ko'zga tushadi-ku. jonajon dugonadek gaplashib ketadi inson do'stining orqasidan shunday gapiradimi tavba qildim munavvar boshqa tinglashni istamadi o'rnidan turdi sekin ayollar o'tirgan xonaga kirdi onasining yoniga o'tirdi tinglab o'tirsa bu yerda ham g'iybat qilishayotgan ekan kimningdir ortidan gapirishardi onasi o'rnidan turdi va munavvar bu ko'ngilsiz suhbatdan qutuldi shundan keyin munavvar u ishlarni bahona qilib bunday mehmondorchilikka bormaydigan bo'ldi o'ziga ularni munosib ko'rmadi munavvar tengdoshlari kabi emasdi u madaniyatli qiz bo'lish yo'lida edi oila a'zolari bilan birga solishtirish lozim bo'lsa bir gul g'unchasini ko'z oldiga keltirishning o'zi yetarli g'uncha banda, novdasi, yaproqlari tikanlari bilan oilani tashkil etardi shoxchalar yaproqlar tikanlardan maqsad g'uncha gul g'unchasiz hayotning mazmuni bo'lmaydi shu gulg'uncha go'zalligi hurmatidan qo'lga kiruvchi tikanlarga ham yomon nazar solinmaydi uning xushbo'yligi tikan azobini yengillashtirib hatto unutirib yuboradi yoki uning go'zal muattar hidlaridan atrofdagilar shu qadar mast bo'ladilarki hatto qo'llariga kirgan tikandan xabarsiz qolishadi oilada munavvar bir gulg'unchaki oilasi uning xushfe'li go'zal axloqi soyasida ajoyib ko'rinishga ega bo'lardi g'uncha qayerda bo'lmasin o'sha yerni xushbo'yi bilan gulistonga aylantiradi bu muattar hidlardan ko'ngillar entikadi atrof ham chiroyli holatga keladi munavvar gulg'unchani qanday avaylashni ham yaxshi biladi kelini aminaga ham yaxshi muomalasi bilan bog'da guldek unish imkonini beradi munavvara xonim qudalari bilan munosabatni iliq holda tutardi amina ham ota onasini sog'inib qolishiga imkon qoldirmasdi haftada bir marta juma kuni ularnikiga olib borardi to'g'risi qaynonasi yonida aminaning uydagilarga ayta olmaydigan maxfiy gapi ham yo'q edi shunday bo'lsa ham Munavvar xonim ona va bolani yolg'iz qoldirish uchun shunday derdi qizim bugun juma ekan menga joynamoz bersangiz ibodat qilaman u boshqa xonaga kirib uzundan uzoq namozini o'qib chiqardi to'ydan taxminan olti oycha o'tganidan so'ng onasi aminadan turmushi haqida jiddiyroq so'ray boshladi amina har safar yaxshiman deysan xolos to'g'risini aytgin bolam balki senga yordamim tegar ering qaynonang bilan qalaysan shikoyating bormi aytgin birgalikda hal qilardik to'g'risi ham shu edi amina har gal yaxshiman deb javob berardi onasining bu so'zlardan so'ng jiddiy ohangda gapirishga majbur bo'ldi onajon menga ishoning hammasi yaxshi barchasidan mamnunman ammo qaynonamning bir kamchiligi borda oh shu kamchilik bo'lmasa edi onasining yuragi qattiq ura boshladi voy nima ekan u qizim amina jiddiy ohangda davom etdi kelin bo'lgan kunimdan e'tiboran biron kun menga qaynonaligini ko'rsatgani yo'q men kelin emasman mahr. boshqalarday bo'lishga nahotki haqqim bo'lmasa boshqa kelinlardan nima kam joyim bor onasi hayron bo'lib qarab turardi qizim seni tushuna olmayapman. qaysi qaynonang qanaqa haqq? Ochiqroq gapir yuragimni ezmagin boshqa qaynonalar kabi hech ortimdan gapirmaydi o'zimga ham yomon so'z gapirmaydi o'g'liga yomonlab urdirmaydi kamchiligimni yuzimga solmaydi jahli chiqib qizishmaydi ayting nima qilay bunday qaynonani ona men ham kelinman-ku axir onasining hayratini oshirgan narsa shu ediki amina bu so'zlarni aytayotganida yuzi jiddiy hazil alomatlari yo'q edi va ajab hazil qilyaptimi yoki rost gapiryaptimi qizim esing joyidami nimalar deyapsan axir bunday fazilatlar qaysi qaynonada bor qadriga yetmaysanmi qaysi kelin shunday qaynonaga shunday imkonga ega sen shundan shikoyat qilyapsanmi hali yo hazillashyapsanmi amina onasini tashvishga qo'ymoqchi emasdi uni bu ahvolda ko'rishga chidolmadi kulib yubordi senimi hali shoshmay tur qizim tushmagure meni kalaka qilishga tushdingmi hali deb onasi ham kulib yubordi ozgina kulib olishgach amina yana so'z boshladi to'g'ri hazillashdim onajon allohga shukr. hech qanday shikoyatim yo'q na qaynonamdan na turmush o'rtog'imdan faqat sizlardan boshqa joyda yashayapmiz xolos lekin bu shikoyatga arzimaydi chunki mana o'zingiz ko'rganingizdek har juma kelib turibmas. siz bilan otam bilan ko'rishyapmiz hasratga o'rin yo'q ahvolim yaxshi bo'lgach yaxshiman deyman-da. nimadan ham shikoyat qilay onajon xavotirga hech o'rin yo'q shunday qaynonaning qo'liga tushganimdan baxtiyorman ishoning Munavvar xonimning ajoyib insonligi yana bir masalada ko'rish mumkin to'ydan 3 oy o'tgach u aminaning onasiga shunday taklif bildirdi Oysha xonim, mendan bir taklif aminani har hafta siznikiga olib kelyapman aminaning onasi gapni bo'ldi albatta axir bu yer onasining uyi har kuni kelsangiz ham xursandmiz axir u qizim bo'lsa siz opamsiz shunday emasmi munavvar xonim ha degandek ishora qilib davom etdi mening aytmoqchi bo'lganim amina bu yerga juma kunlari kelyapti men esa sizlarning tezroq ko'rishib turishingizni istayman buning uchun siz ham haftaning biror kuni biznikiga borsangiz aytaylik dushanba kuni shunda 3 kunda bir ko'rishgan bo'lardingiz mabodo yanada ko'proq uchrashni istasangiz marhamat qarshiligim yo'q eshigimiz siz uchun doimo ochiq faqat 15 kunda oyda bir borayin demang axir amina yolg'iz farzandingiz uni tez tez ko'rishni istashingiz tabiiy hol dedi o'sha kundan boshlab amina dushanba o'z uyida jumada otasining uyida diydorlashuv imkoniga ega bo'ldi bundan ortiq baxt bormi axir ne ne kelinlar onasini ko'rishga zor bo'lishgani rost emasmi bularning hammasidan boxabar bo'lgan va g'oyat mamnunlikni his qilayotgan mahmud og'a yusuf afandidan minnatdor edi axir boshidanoq yusuf afandi qizini yaxshi bir oilaga tushishini va'da qilgan va bunga o'zi sababchi bo'lganda. shuning uchun ham birodarini duo qilishdan charchamasdi bu voqeadan so'ng unga hurmati yanada ziyoda bo'ldi Mustafa va munavvar xonim qiziga ko'rsatayotgan insoniy muomalalar haqida eshitib ularga nisbatan ko'nglida mehr muhabbat uyg'ondi bir kuni uyda ayoli bilan suhbatlashayotib gap aminaning bir necha kun kelib uyda turishiga taqaldi onasi buni juda istashini aytdi bir ikki kun ko'z oldida bo'lishini istardi balki mustafoga aytarsiz bir ikki kunga ruxsat berisin dedi onaizor bu fikr mahmud og'aga ma'qul kelmadi chog'i nima keragi bor onasi bu yerda turishidan <imitation> nima foyda o'z uyida bo'lgani yaxshi emasmi uyi uzoq emas-ku. istaganingcha borib ko'ryapsan o'zi ham haftada bir kelib turibdi xudoga shukr. bu masalada shikoyat va hasratga o'rin yo'q erining uyiga ko'ngli yilsin. bunday fikrni boshqa takrorlamagan. xonadonida tinch bo'lsin dedi tushuning axir u yer uyiyu bu yer uyi emasmi nega unaqa deysiz otasi iye nima deganing bu bilginki aminaning uyi endi bu yer emas bu yer ota onasining uyi endi o'sha yerda yashaydi kun kechiradi bu yerga faqat mehmon bo'lib keladi biz uchun odatiy mehmonlardan emas o'z qizimiz sifatida keladi lekin uni tunab qolishga ko'ndirish uchun harakat qilma bu yaxshi fikr emas nima qizingizni yaxshi ko'rmaysizmi xato qilasan meni qizimga mehrim juda baland ammo sen uni qanday yaxshi ko'rishimni bilmaysan mehr muhabbat sening nazaringda boshqa narsani anglatadi meni nazarimda boshqacha og'a ayoliga bir qarab davom etdi men qizimni juda yaxshi ko'raman lekin qalban yaxshi ko'raman aytaylik uning bu yerda turishidan ko'ra erining uyda turishini xohlayman men uchun muhimi bu yerga kelib turishi emas balki eri qaynonasi bilan yaxshi yashashidir xudoga shukr. tinch yashashmoqda shu kundan e'tiboran onasi aminani tunab qolishga majbur qilmaslikka va'da berdi xato fikrlayotganini anglab yetdi ammo aminaning bu suhbatdan xabari yo'q edi qadrli tinglovchilarim asarimizning davomini keyingi qismda hikoya qilib beramiz salomat bo'ling o'zingizni ehtiyot qiling allohga omonatsiz hurmat bilan omar halil